Salom hammaga, sizlar bilan Common PUBG bugungi videomizda GG Standoff Open'ga ko'ramiz. Hozir kim biladi, kim bilmaydi. Hozirda PUBG Mobile'ga GG Standoff orqali 100 chiqarsa bo'ladi, ya'ni video so'ngiga kod beradi, bemalol 100 chiqarsalar bo'ladi. Video boshlanmasdan videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Hozir bizlarda 1300 gold bor. Hozir sizlarga nima balans to'lashni o'rgatib o'taman. Masalan, sizlar 100 gold tashlamoqchi bo'lsanglar, sizlarga omad promokodi ishlasanglar, sizlarga 20% qo'shib beradi. 100 tashlasalar, yana 20 qo'shib beryapti. Bemalol ishlasanglar bo'ladi. Любой kartadan bank kartalaridan tashlasalar bo'ladi. Humo kart, Uzkart, umuman farqi yo'q. Klik, paymelardan bemalol hisob to'ldirsanglar bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, har xil upgrade keyslar bor. Hozir biz keys ochib omadimizni sanab ko'ramiz. Albatta 20% balans qo'shib beradigan omad promokodini unutmanglar. 20% yaxshi narsa tushib berish shansi ham oshib beradi. Demak, ochishni boshlaymiz. Xo'p, 89 ga davay. Nima uchar ekan? Shut maskasi yaxshi, bu 140 mi necha edi? Vashchotki narsa yaxshi, 149. 89 ga ochganda yana ochib ko'ramiz. Davay. Yaxshiroq narsa bersa, vashchotki narsa yaxshi bo'lardi. Va aytgancha Telegram kanaliga o'tib qo'yishni unutmanglar. Men har kuni u yerda promokod tashlab boraman. 49 yomon. 40 minus ederdi. Har kuni promokod tashlab boraman. Standoffga yo boshqa saytlarga ham bemalol o'tishingiz mumkin. Telegram kanalimiz video opsiyada yoki kommentariyada bo'ladi va biroz omadsizroq bo'lyapti. Mayli. Xo'sh. Davom ettiramiz. Hozir sizlarga nima keys ochamizmi yo davom ettirsak ekan? Mayli, sizlarga hozir 100 chiqarishni o'rgatib o'taman. Sizlarda eng kami 96 bulkon bo'lishi kerak va hozir ko'rishingiz mumkin, profildan skin olishni bosib bemalol chiqarib olsalar bo'ladi. Aytgancha o'zbek tili qo'shilgan. GG Standoffga bemalol ishlasanglar bo'ladi. Tepada profilda almashtirsalar bo'ladi tillarda. Va skin olishni bosamiz, ID raqam yozamiz shu yerga. Keyingisini bosamiz. Ana shu yerga pitichka berib, keyingisini bosamiz. Va hozir ko'ryapsizlar 96 bulkonga 60 chiqarib beryapti. Bu juda ham yaxshi. Arzonga 100 chiqarib ketsanglar bo'ladi. Gadlar ham unaqa qimmat emas. Hozir men ko'ryapsizlar 100 chiqarganman birikda. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Sizlar ham shunday 100 chiqarsanglar bo'ladi. Va shu omadli sayt bemalol kirsanglar bo'ladi. Ozgina pulga katta 100 chiqarib ketish omadlilar bo'lsa, bemalol chiqarsanglar bo'ladi. Omad promokodi 20%, omad ham 20% balanslarga ham qo'shib beradi. Ishlatish esdan chiqmasin. Va hozir ochib ko'ramiz bir ikkita narsa. Xo'sh. Xo'p, hamma narsani hozir sotib yuboraman. 306 bulkon ketdi. Balansimiz 1170 gold bo'ldi. Xo'p, biroz ko'paytiramiz. 2000, 2500 qilganda to'xtatarman balki. Janoqa ko'p risk kerak emas va hozir xo'p, mana weekendidan ochib ko'ramiz. Bu yerda tanlab ochsanglar bo'ladi. Bu bittasini ochasizlar, plus yoki minus bo'ladi. 250 ga hozir minus berdi bizlarga. Yana uni ochib ko'ramiz. Sotamiz buni. 149 ga ochyapmiz va yaxshiroq narsa 411 ga ham yaxshi. Yaxshi, 50 plus berdi. Va shu chotki yana uni ochib ko'ramiz. Ikkinchisini 341 biroz minus. Mana yana uni ochib ko'ramiz. Birinchisi 200 va shu chotki 400 plus. Va shu chotki balansimiz 1500 ga to'g'rilandi va yana uni ochib ko'ramiz va 411 yaxshi. Yana uni plus berdi. Xo'p, yana uni ochib ko'ramiz. Ko'raylikchi 250 ga biroz minus. 100 minus berdi. Mayli. Xo'p, 665 yaxshi. Vashchotki sizlar ham ko'rishingiz mumkin. Omadli omad promokodi orqali 20% qo'shib olsalar bo'ladi deganim vashchotki narsalar beryapti. Ko'ryapsizlar, tanlab olyapman. Balansimiz 2000 ketdi. Vashchotki 342 yana marta. Mayli, ozgina minus. Balanslarga 20% qo'shib beradi. Omad promokodi bemalol ishlasanglar bo'ladi. Xo'p, biroz minus. Endi pastroqda nima borliklarini ko'rishingiz mumkin. Pastroqda ochib ko'rasiz. Eng basi 286. Sal yomonroq. Mayli. Xo'sh, birinchisini ochamiz. Yana minus. Mayli, chiqarmiz bu keysdan yaxshi
beryapti, lekin 665 vash chotki. Vash chotki 2000 balans, yana 2000 ga alt bo'ldi. Vash chotki. Hop, 250 ga 100 minus. Xo'sh. To'g'risi, yana ochib ko'rsam, yo'q, baribir shu narsalarni beryapti. Boshqa narsalar ochib ko'rarmiz balki. Yo'q, faqat shuni ochib ko'raylik chiqqani. Hop, yaxshi 532 vash chotki. Ko'rishlar mumkin. Hop, 532 vash chotki. Hop, yana nima qilamiz? Boshqa keysga o'tib ko'ramiz endi. Hop. Qaysi keyslar ochsak ekan? Albatta, qaysi keys ochishni kommentariyga yozib qoldirsanglar, men ana shu keysni ochishga harakat qilib ko'raman. Mana bu 471 dan ochib ko'ramiz. Bu randomli narsa beradi, ko'pincha plyus beradi. Hop, ochib ko'ramiz. 359 biroz minus. Sotamiz va xo'sh, yana ochib ko'raylikchi. Hop, yaxshi narsa berdi. 232 yaxshi. Vash chotki. 800 mi berdi? Vash chotki. Bolalar 2500 balans. Vashi yaxshi. Ko'rishlar mumkin. Bemalol open case qilsalar bo'ladi va olgan narsalarni sotmay profildan skin chiqarishni bosib bemalol olsalar bo'ladi va bu yerda pas ham bor. Bu yerdan bitta odamga sizlarga IDlarni yozib qolasizlar. GG IDlaringizni, GG stand foydalaringizni men sizlarga bitta odamga 49 vulkoinga bemalol pas sovg'a qilaman. Shuning uchun ID yozib qolish esdan chiqmasin. Menyuni bosib IDni ko'rib kaprovat qilib olasizlar. Mana bu 1300 deganni ana shuni olib bemalol kommentariyaga yozsanglar, men sizlarga bitta GG pass podarka qilaman. Hop, yuzlarni bemalol aytganimdek boshini chiqarishlar mumkin. Hammaga xayr. Videoni tomosha qilganingiz uchun rahmat.